Assalomu alaykum, akalar, hammanaga. Do'konimiz Yangiqo'rg'onda, Yangiqo'rg'on Center, soliq binosi. Bu tomonga chiqishimiz Nanay, Iskavot, Navkent, Oq yo'l, shu tomonlar. Shu yangi binoyimizda akkumulyator blokalarimiz barcha turdagilari bor. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqa jo'natib qo'yasizlar. Ya'ni shu yerdan turib aqi kiyitgan okalar bo'lishgan aka, shularga tashlab qo'ying, shaharga tushib yana o'lib o'tirishmasin, jigar. Yuring. Hop, keyin yana yangilik razmerlarimiz keldi. 20 razmerdagi balonimiz ham bor. 20 razmerda shu Captiva'larga, BYD Li 9, Li 7, Li 8 larga qo'yadiganlari. 255 ga 45 20. 255 ga 50 20. Kimga shunaqa katta balonlarimiz ham kerak bo'lsa, jamiki yengil mashinani 23 razmergacha balonlarimiz bor. Hop, balonlarimizda endi bayaqish qish fasli kelibdi. Zimniy balon qo'yaman, man o'zimni qadrimga yetaman deydigan okalar, inomarka mashina, katta katta mashinalari bo'lsa ham 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 13 barcha turdagi zimniylarni haqiqiy o'sha qorda yuradigan blatnoylar, haligi lipuchini ham zimniy emas ham zimniy deydigan emas, bu haqiqiy o'sha qorda yuradigan, o'zini qadriga yetib, o'zi maza qilib yuraman, xotin bola chaqam bilan, oilam bilan maza qilib yurishim kerak deydigan okalar qo'yadigan. Hop, endi zimniyni ham miqligidan bo'lsin deyishsa, 13, 14, 15, 15, 16, 17, 18 gacha bu miqlikni ham barcha turdagilari bor. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, manzilimiz Yangiqo'rg'onda ham bor. Hop, shaharda olaman desa, shaharda ham bor. Shaharda mikrorayonda aeroport ro'parasida do'konlarimiz. Va keyin bunaqangi mashinalarga, hop, Damazlarga balonlarimiz bir 10 xil, 12 xil balonlarimiz bor. 14 Spark Nexia'ga qo'yadigan balonlarimiz bor, 10 xil. 70 14 bo'ladi, 65 14 bo'ladi. Gentra 12 larga qo'yadigan 15, 95 ga 65 15. Kira qilib pul topishadigan okalarga ham, ro'zg'orga minishadigan okalarga ham barcha turdagilari bor. Nexia 1, Nexia 2, Sparklarga qo'yadigan 60 15, 55 15 dan ham o'sha blatnoylarni qo'yib qo'yganmiz. Shunaqa xizmatlar kimga kerak bo'lsa, aloqa chiqaraverasiz. Maishtxon, shu qidirib yurgan okalar bo'lsa, shularga o'tib qo'ying, shu yerda qidirib yurishgan bo'lsa, shu yerdamiz. O'zimiz chiqdik Yangiqo'rg'onga, barcha qulayliklarni qilib beramiz. Oyog'idagi rabochiylarni olib qo'yish kerak deysiz, oyog'idagi rabochiylarni ham olib qo'yamiz, yangini beramiz. Va keyin akkumulyatorlarimiz. Akkumulyatorlarimiz ham barcha turdagi 225, 200, 190, o kichkina Damaznikidan boshlab barcha turdagilari bor. Hop, UPSlarga qo'yadigan, bundan baq svetlarimiz ham o'chish boshladi. UPSlarga qo'yishadigan bo'lsa ham, UPSlarga ham katta manaqa Kamazning akkumulyatorlari kelgan. Furaga qo'ysa ham barcha turdagilari bor. Va keyin diskalarimiz ham eskib ketgan bo'lsa, 14, 13 Jiguli Yevro diskalarimiz, elegant diskalarimiz, Damazniga прямо tushadigan, bez flansh tushadigan diskalarimiz bor. Gentrani ham o'sha original birga biri. Cobaltlarniki ham original birga bir Largo firmasiniki. Matizga qo'yadigan temir diska 15 diskalarimiz barcha turdagilari bor. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa bor. Hop, yana yangiliklarimiz keldi. S balonlarimiz. Ford minadigan okalar, Bongo minadigan okalarga ham S balonlarni ham olib kelib qo'yganmiz. Sifatga faqat biz uchun sifat muhim. Sifatli yaxshi narsalarni olib kelib qo'yganmiz. Aloqa chiqarasizlar. Murojaat uchun telefonlarimiz 93 366 4 0 90 596 4 8. Yangiqo'rg'on sentrida aloqa chiqsani va shahar Yangiqo'rg'on bo'ylab 15 kilometrgacha dastavkamiz bor. Akkumulyatorlarimiz olib borib o'rnatib berish xizmatlarimiz ham bor. Aloqa chiqarasizlar. Shu qidirib yurganlik jo'natib qo'yasizlar. Hammaga salom.